61-savol. Neon va argonning hajmiy ulushlari x va y foizli bo'lgan aralashmasining o'rtacha molar massasi. Massa ulushlari xuddi shunday foizli bo'lgan aralashmaning o'rtacha molar massasidan 1,12 marta katta bo'lsa, hajmiy ulushlari berilgan aralashmadagi yengil gazning massa ulushini aniqlang deb berilgan. Demak, bizga gazlarimiz ma'lum, neon hamda argon berilgan. Va ularning hajmiy ulushlari mos ravishda x foiz hamda y foiz deb berilyapti. Keyingi holatda xuddi shu gazlar aralashmasi endi massa ulushini hajmiy ulushlari bilan bir xil berilyapti. Ya'ni massa ulushi x foiz, buniki y foiz bo'lishi kerak. Hajmiy ulushlari x foiz va y foiz bo'lgan vaqtda aralashma o'rtacha molar massasi m1 bo'ladigan bo'lsa, massa ulushlari x foiz, y foiz bo'lgan vaqtda aralashma o'rtacha massasi m2 bo'ladi. Endi aytyapti, massa ulushlari x, y bo'lgan aralashmaning o'rtacha molar massasidan 1,12 marta katta. Demak, keyingi aralashma o'rtacha massasini 1,12 ga ko'paytiradigan bo'lsak, dastlabki aralashma o'rtacha massasiga teng bo'ladi. Bu yerda hozir demak foizlari, ya'ni hajmiy ulushi ham, massa ulushi ham foizda berilgan. Biz uni demak ulushda berilgan deb hisoblab olamiz. Ya'ni hisob-kitobga oson bo'lishi uchun. Birinchi holatda demak neon va argon hajmiy ulushlari x va y ulushda deb olaman. Ikkalasini molni 1 mol deb olamiz. 1 mol bo'ladigan bo'lsa, neonning moli x mol bo'ladi, buniki argonniki y bo'ladi. Ya'ni shunda x bilan y ning yig'indisi 1 ga teng bo'ladi. Shunda masalan x ni topadigan bo'lsak, x bizga teng bo'ladi 1 minus y. Ya'ni bu foizda berildi, lekin biz uni ulushda deb tasavvur qilib oldik. X, y ulushda. Ya'ni bu 40% masalan 60% bo'lishi mumkin. Biz o'shani 0,4 hamda 0,6 deb ishlaymiz. Hisob-kitobga osonroq bo'ladi. Agar 1 mol emas 2 mol tanlab olganda x mol bo'lish o'rniga 2x bo'lardi. Buni moli 2y bo'lardi. 5 mol tanlaganimizda buni moli 5x, buniki esa 5y ga teng bo'lishi kerak edi. Xo'p, endi birinchi qiladigan ishimiz dastlabki aralashmaning o'rtacha molar massasini topib olish. M o'rtacha. Xo'p, buning uchun x mol neonning massasi 20x plus argonning massasi 40y taqsim aralashmaning moliga 1 molga bo'lishimiz kerak. X ning joyiga birdaniga 1 minus y ni qo'yib ketaman. Ya'ni 20 ko'paytirilgan 1 minus y plus 40 y taqsim 1 bo'ladi. Ochib chiqadigan bo'lsak bu 20 plus 20y gram taqsim mol kelib chiqadi. Ya'ni bu birinchi aralashmaning o'rtacha molar massasini biz topib oldik. Xo'p, endi massa ulushlari x va y bo'lgan vaqtda o'rtacha molar massa qanaqa topiladi? Bunga oid demak formulamiz bor. M o'rtachani topish uchun qatnashayotgan gazlarning molar massasini, demak birinchi gazning molar massasini ko'paytiraman ikkinchi gazning molar massasiga va uni bo'laman. Birinchi gazning molar massasini ko'paytiraman ikkinchi gazning massa ulushiga plus ikkinchi gazning molar massasini ko'paytiraman birinchi gazning massa ulushiga. Xo'p, endi belgilash kiritadigan bo'lsak, bizga neon bilan argon massa ulushlari. Xo'p, buni massa ulushda oladigan bo'lsak, buniki x bo'layapti, argonniki massa ulushi y bo'ladi. Endi x ning qiymati bizga 1 minus y ga teng edi, o'shaning uchun birdaniga yozib qo'yaman. Buni massa ulushi demak 1 minus x ning joyiga qo'yaman 1 minus y. Argonning massa ulushi esa y ulushda. Formulaga qo'yamiz endi demak. Neonning massasi 20, argonning massasi 40. Birinchi gazimiz 20. Demak, ikkinchi massa ulushiga y qo'yaman. Plus 40. Birinchi massa ulushiga x emas, 1 minus y qo'yamiz. X ning joyiga birdan qo'yib ketamiz. 1 minus y. Bu degani 800 bo'ladi bu. Pastki tomonni hisoblab oladigan bo'lsak, 40 bo'ladi. 40 minus 20 y, ya'ni gram taqsim mol.
ikkinchi aralashma o'rtacha massasini 1.2 ga ko'paytirsa dastlabkiga teng bo'ladi. Demak, ikkinchi aralashma o'rtacha molyar massasi bizda 800 taqsim 40 minus 20 y. Uni ko'paytiraman 1.12 ga teng bo'ladi dastlabki aralashma o'rtacha massasiga, ya'ni dastlabki aralashma 20 plus 20 y ga. Xo'p, shunda bu bo'ladi, demak 40 minus 20 y ni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi 20 plus 20 y ga teng bo'ladi. 800 ni 1.12 ga ko'paytiradigan bo'lsak 896. Ushbu kvadrat tenglamani ishlaymiz va y ning qiymatini topib, demak y 1 kelib chiqadi bizda 0.4, y 2 kelib chiqadi 0.6. Agar y 0.4 da bo'ladigan bo'lsak x 0.6 bo'ladi-da. Ya'ni bizga demak neon hamda argon bo'ladigan bo'lsa, agar 0.4 ga 0.6 deb olsak hajm yo'lishlarini, bu degani mol nisbati 2 ga 3 bo'ladi. 2 mol neonning massasi 40 gram, 3 mol argonning massasi 120 gram. Jam massa 160 gram bo'ladi. 160 gram 100%. Bizga yengil gazimiz neondagi so'ralgan 40 ni qancha hisoblaymiz? Qani bunda nechta chiqadi ekan? Hajm ushlab bergan aralashmada yengil gazning massolasini toping. Xo'p, 40 ni bo'laman 160 ga. Ya'ni bunda 25% kelib chiqyapti. Ya'ni to'g'ri kelmayapti. Demak, teskari olishimiz kerak hajm yo'lishini. 0.4 ga 0.6 emas, ya'ni 0.6 ga 0.4 olamiz endi. Hajm yo'lishi demak buniki 0.6, buniki 0.4. Shunda mol nisbati 3 ga 2 bo'ladi. 3 mol neonning massasi 60 gram. 2 mol argonning massasi 80 gram. Jam massa 140 gram. 140 gram 100%. Yengil gazimiz neon 60 gram qancha? 60 ni bo'laman 140 ga 42.85% kelib chiqadi. Ya'ni mana bu yerda ikki xil holat kelib chiqdi-ku, shuning uchun almashtirib qo'yib oldik. Ya'ni birinchi y 0.4, y 1.04, y 2.06. Birinchi holatda 0.4 ni qo'yib ko'rdik, demak to'g'ri kelmadi. Y ga keyin 0.6 ni qo'yib ishladik, x 0.4 bo'ldi keyin. Shu bo'yicha olsak bo'ladi.